Ertaklar bolalarning tasavvurini parvoz ettiruvchi, ezgulik va mardlikni yuraklariga urug'day qadab, ularni hayot yo'lida nurafshon qiluvchi mo'jizaviy dunyodir. Assalomu alaykum, qadrli kitobxonlar. Baxmal tuman axborot kutubxona markazi sizlarga kitob Jamiyat qalbi loyihasi doirasida audio ertaklarni havola etadi. Mehnatkash tovuq. Qizil tovuq, oqbosh g'oz, qizil qanot o'rdak bitta katakda yashashar ekan. Tovuq juda mehnatkash, g'oz bilan o'rdak dangasa ekan. Bir kuni tovuq erta turib nonushta dasturxonini tayyorlabdi. O'rdak bilan g'ozni choyga chaqiribdi. Uyda non qolmagan ekan. Tovuq birga nonni tandirga yopib olishlarini aytibdi. Biz tandirda non yopolmaymiz, debdi o'rdak va g'oz. O'zing yopaq qol. Qizil tovuq baqqolga borib un tuz olib kelibdi. Suv solib xamir qilibdi. Achigach nonini tandirga yopib olibdi. Issiq nonning hidi taralishi bilan g'oz, o'rdak yugurib kelishibdi. Bitta nonni olib talashib qolishibdi. Avval men yeyman. Yo'q, men birinchi yeyman. Tovuq nonni ularning qo'lidan olib o'rmondagi buloq tomon chopibdi. Issiq nonni suvga botirib yeb o'tirganida tulki kelib qolibdi. Biznikiga mehmonga borasanmi, debdi tulki, senga uyimni ko'rsatardim. Tovuq tulkining niyati yomonligini bilardi. Unga issiq non uzatibdi. Meni yema, non yegin. Tulki nonni yeb tovuqni ushlab xaltasiga solibdi va uyga yo'l olibdi. Tovuq juda qo'rqibdi, qutulish yo'llarini izlabdi. Cho'ntagida qaychi bor ekan, uni chiqarib xaltani kesibdi. Orada tulki dam olish uchun daraxt soyasiga o'tiribdi. Xaltani yerga qo'yibdi. Tovuq fursatdan foydalanib boyagi teshikdan chiqibdi va xaltaga tosh solib qo'yibdi. Tulkiga bildirmay asta uyga qarab qochibdi. Tulki dam olib bo'lgach uyga yo'l olibdi. Bolalari uni ko'rib salom berishdi. Salom bolalar, debdi tulki, sizga mazali tovuq keltirdim. Hozir mazza qilib yeymiz. Xaltasini ochsa tovuq yo'q, tosh bor. U bolalari yonida izza bo'lib qolibdi. O'rdak bilan g'oz tovuqning qaytib kelganidan juda sevinishibdi. Boshqa dangasalik qilmay hamma ishni baravar bajaradigan bo'lishibdi.